Voy opa, nima bo'ldi o'zi? Kelganingizdan beri mana shu siqilib o'tiribsiz. Doktor aytdi, akangni jigarida yana o'zgarish bor ekan. Hindistonga borishim kerak ekan. Endi nima qilaman? Qayerga boraman? Kimga murojaat qilaman? Kim yordam beradi? Voy, shunga siqilib o'tiribsiz. Man Sama Medical Turizm bilan bu juda ham oson-ku. Qanday? Xullas, gepatit B, D, C turlari, jigar sirrozi va transplantatsiyasi, onkologik xastaliklar, buyrak yetishmovchiligi va barcha turdagi murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazishda eng malakali xorijiy shifokorlardan konsultatsiya olishni va aynan ular tomonidan davolanishni istaysizmi? Bunda sizga Sama Medical Turizm yaqindan yordam beradi. Har kuni kunning istalgan vaqtida hindistonlik shifokorlardan onlayn konsultatsiya, viza va boshqa hujjatlarni tayyorlash, tarjimon xizmati mutaxassislar tomonidan bepul amalga oshiriladi. Vodiyda yagona bo'lgan mas'uliyati cheklangan jamiyati davlat ro'yxatidan o'tgan bo'lib, bu yerdagi barcha xizmatlar 100% qonuniy va shaffof tarzda amalga oshiriladi. Manzilni eslab qoling: Bag'dod tumani, Birdamlik ko'chasi, mo'ljal esa tuman tug'ruqxona bo'limi yonginasida. Yanada ko'proq ma'lumot olish uchun esa quyidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling.